savob va iqob bu mavzu qazoi qadar va bandaning amali mavzuiga uzviy bog'liqdir qadariya va motazilalarga o'xshab banda o'z uz amalini o'zi hal qiladi alloh taoloning bu ishga dahli yo'q deganlar bandaning amaliga yarasha savob yoki azob berish alloh taologa vojibdir deydilar ahli sunna va jamoa mazhabida esa alloh taolo bandaga uning qilgan yaxshiligi va toati uchun savob bersa o'z fazlidan beradi agar alloh taolo bandani iqobga duchor qilsa o'z adli ila duchor qilgan bo'ladi deydilar chunki borliqdagi barcha narsa jumladan savob va iqob ham alloh taoloning o'z mulkidagi narsadir alloh taolo qilgan ishidan so'ralmas zotdir qur'oni karim oyatlarida alloh taolo mo'min va solih bandalariga savob berishi haqida takror takror ta'kidlanadi savob bandaning bu dunyoda qilgan amali mukofotidir alloh taolo oli imron surasida aytadi azu billahi minas shaytonir rojim bismillahi rohmanir rohiym فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة يعني بس الله الأرجب بدنيا ثوابنا وآخرت ننجزال ثوابنا برده الله تعالى نسع سورة سدا من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة يعني كم bu dunyo savobini istasa bilsinki allohning huzurida ham bu dunyoning ham u dunyoning savobi bordir shuningdek qur'oni karim oyatlarida alloh taolo gunohkor bandalariga iqob berishi haqida takror takror ta'kidlanadi iqob bandaning bu dunyoda qilgan gunohlarining jazosidir alloh taolo sod surasida degan barchalari albatta payg'ambarlarni yolg'onchi qildilar bas mening iqobim haq bo'ldi alloh taolo fusilat surasida degan ya'ni albatta robbing mag'firat egasidir va alamli iqob egasidir mukofot yoki jazo amalga qarab bo'ladi qur'oni karim oyatlarini va payg'ambar sollalohu alayhi vasallamning hadisi shariflarini taammul qiladigan bo'lsak savob ham iqob ham amalga qarab berilishi umumiy qoida ekanini ko'ramiz alloh taolo zuhruf surasida aytadi وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ مَنَ شُهْ قَلِبْ يُرْجَنْ أَمَلَّرِنْكِ السَّبَابْ لِي رَاسْ قَلِبْ بِرِرْجَنْ جَنَّةٌ الله تعالى نهل سورة دايت هذا الَّذِينَ تَتَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ طَيِّبِينَ

ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون الله نِنجز جزء الاسم بردر بس انجوشا اسم لار الى الدؤاخرين و ان اسم لر دن اغادقلر نتيقوين يقندقر جن جزاء على نور الهار. الله تعالى سجد سورة وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون دغن يعني قلب كان أمال لرنس فإلي مانجو أزابن تطين ديولور الله تعالى سجد سورة أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. أخر مؤمن آدم fosiq bo'lgan odamdek bo'lurmi teng bo'lmaslar ha iymon keltirib yaxshi amallarni qilganlarga bas ularga qilib o'tgan amallari uchun jannatul mavo manzildir ammo fosiqlik qilganlar esa bas ularning joylari do'zaxdir har qachon undan chiqmoqni iroda qilsalar unga qaytarurlar va ularga o'zingiz yolg'onga chiqargan do'zaxning azobini toting deyilur shuningdek rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadisi shariflarida ham kishilarga savob yoki iqob berish ularni jannat yoki do'zaxga kiritish amallariga bog'lab qo'yilganini ko'ramiz an abi qatodat rozallohu anhu qol qola rasululloh sollallohu alayhi vasallam قال الله تعالى اني فرضت على امتك خمس صلوات واهدت عندي اهدا انه من جاء يحافظ عليهن لوقتهن ادخلته الجنه ومن لم يحافظ عليهن فلا اهد له عندي رواه ابو داود abu qatoda roziyallohu dan rivoyat qilinadi payg'ambar sallallohu alayhi va sallam alloh azza va jalla men sening ummatinga 5 vaqt namozni farz qildim men o'zimga o'zim kim ularni muhofaza qilib o'z vaqtida o'qib kelsa albatta jannatga kiritaman deb ahd berdim kim ularni muhofaza qilmasa من هزور دا أنج عهد يغتر أيترر أبو داود رواية خرجان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة قال تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاه المكتوبه وتؤدي الزكاه المفروضه وتصوم رمضان قال والذي نفسي بيده لا ازيد على هذا فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم من سره ان ينظر الى رجل من اهل الجنه فلينظر الى هذا ravohul buxoriyu va muslimun vanasaiyyu abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi bir odam rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelib meni bir amalga dalolat qilingki uni qilsam jannatga kiray dedi ollohga ibodat qilasan va unga hech narsani shirk keltirmaysan farz namozni qoyim qilasan farz qilingan zakotni ado etasan ramazon ro'zasini tutasan dedilar jonim uning qo'lida bo'lgan zot bilan qasamki bundan ziyoda qilmayman dedi u u qaytgach payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kimni ahli jannatdan bir odamga nazar solish xursand qilsa khursa, bunga nazar solsin dedilar buxoriy مسلم ونسائي رواية قرغان عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أربعون خصلة أعلاهن منيحة العنز ما يعمل رجل بخصلة منها رجاء ثوابها وتصديق موعودها إلا أدخله الله بها الجنة ravahul buxoriyyu va abu davuda abdulloh ibn amir roziyallohu anhudan rivoyat payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qirqta xislat bor eng oliysi echkini sog'ib ichishga berib turish qay bir odam o'shalardan bir hislatga savob umidida va qilgan va'dasining tasdig'i uchun amal qilsa الله البت أنوشت في جنة الكرتور ددرر. بخاري وأبو داود رواية قيشان عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فأصبحت يوما قريبا منه ونحن نسير فقلت يا رسول الله اخبرني بعمل يدخلني الجنه ويباعدني عن النار قال لقد سالتني عن عظيم وانه ليسير على من يسره الله عليه تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاه وتؤتي الزكاه وتصوم رمضان وتحج البيت ثم قال الا ادلك على ابواب الخير الصوم جنه والصدقه تطفئ الخطيئه كما يطفئ الماء النار وصلاه الرجل في من جوف الليل ثم قال ثم تلا تتجافى جنوبهم عن المذاجع حتى بلغ يعملون ثم قال الا اخبرك براس الامر كله وعموده وذروه سنامه قلت بلى يا رسول الله قال راس الامر الاسلام وعموده الصلاه وذروه سنامه الجهاد ثم قال الا اخبرك بملاك ذلك كله قلت بلى يا نبي الله فاخذ بلسانه قال كف عليك هذا فقلت يا نبي الله وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به فقال ثكلتك امك يا معاذ وهل يكب الناس في النار على وجوههم او على مناخرهم الا حصائد السنتهم رواه الترمذي معاذ بن جبل رضي الله عنه عن rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan safarga chiqqan edim bir kun yurib borayotganimizda u zotga yaqinlashib ey ollohning rasuli menga meni jannatga kiritadigan va do'zaxdan uzoqlashtiradigan amalning xabarini bering dedim va tahqiq buyuk narsani so'rading zotan u olloh muyassar qilgan kimsa uchun juda ham osondir

sadaqa xuddi suv olovni o'chirgandek xatolarni o'chiradikishining tun ichida o'qigan namozi solihlarning shioridur dedilar va yonboshlari yotar joylaridan jafoda bo'lurlar oyatini tilovat qildilar so'ngra esa senga ishning boshi umurtqa pog'onasi va o'rkachining cho'qqisi haqida xabar beraymi dedilar o ey allohning rasuli dedim ishning boshi islomdur uning umurtqa pog'onasi namozdir uning o'rkachining cho'qqisi esa jihoddir dedilar so'ngra esa senga o'shalarning hammasiga molik bo'lgan narsaning xabarini beraymi dedilar ore ey ollohning payg'ambari dedim bas u zot tillarini tutdilar va mana buni tiygin dedilar ey allohning payg'ambari biz gapirgan narsamiz uchun albatta iqobga olinamizmi dedim onang azangni tutsin ey muoz odamlarning tillarining mahsuli do'zaxga yuztuban yoki tumshuqlari ila tushirmasa nima tushirar edi dedilar termiziy rivoyat qilgan nabiy sollallohu alayhi vasallam sahobalarining tushunchalari ham bundan o'zga bo'lgan emas abdulloh ibn umar roziyallohu anhudan la ilaha illallohu bilan amal zarar qiladimi yoki u bilan naf ham beradimi deb so'ragan odamga u kishi solih amal qil g'ururga ketma deganlar